assalomu alaykum hurmatli mahorat maktabi kanalimiz tomoshabinlari bugungi videomizda sizlar bilan spitsa yordamida aykord shnur to'qishni o'rganamiz buning uchun bizga kerak bo'ladi ikkita tarafi ham uchli spitsalar va shu spitsalarga qalinligi mos keladigan ipimiza buning uchun oddiy usulda uchta yoki to'rtta petlyani terib olamiz spitsaga 2 ta 3 ta 4 ta endi qiladigan ishimiz shu petlalarni bitta spitsani chiqarib olamiz ishchi ipimiz yordamida hammasini o'ng petla qilib to'qib chiqamiz 1 2 3 4 mana hammasini o'ng petla qilib to'qib oldik yana spitsani bu buyoq boshiga suramiz ishimizni yana hamma petlalarni faqat o'ng petla qilib to'qiymiz 1 2 3 4 ta shu tarzda kerakli uzunlikgacha e'tibor beringlar hamma petlalarni faqatgina o'ng petla qilib to'qib ishimizni hech qayoqqa orqa tarafiga o'girayotganimiz ham yo'q faqatgina to'rtta petlani o'ng petla qilib to'qib har safar shnur to'qiyapmiz mana davom etamiz bir ikki uch to'rt ishimizni hech qanaqa o'zgartirmasdan faqatgina o'ng petяlar qilib to'qiganimizda mana hamma tarafi bir tekisda to'qilayotgan ichi g'ovak ay aykord shnurimizga ega bo'lamiz ipimizni qalinligidan kelib chiqqan holda uchtadan oltitagacha petla terib aykord shnur to'qishimiz mumkin bo'ladi bu shnurni avvalgi videolarimizdan birida maxsus qurilma qo'g'irchoq yordamida to'qishni o'rgatgan edim endi hozir spitsа yordamida to'qiyapmiz e'tibor beringlar bunda ishchi ipimiz har safar ishi birinchi petlasi bilan spitsamizdagi petlalarni birinchisi bilan oxirgisini o'ng petla qilib to'qiganimda o'zi aylanaga birikib dumaloq shnur hosil qilib beryapti mana aylana bo'ylab e'tibor beringlar faqatgina o'ng petlyalardan iborat bo'lgan shnur hosil qilib oldik bu shnurimizni ham uchidagi iplarimizni bemalol ichiga igna yoki kruchok yordamida kirgizib ipimizni osilib turgan ishchi ipi boshidagi uchidan mana uchini ichkariga tortib uborsak yana akord shunurimizni uchi аккуратный bo'lib qoladi mana e'tibor beringlar yaqinroqdan olib ko'rsatyamman hamma tarafi faqatgina o'ng petlalardan iborat aykord shnur endi hozir spitsada sizlarga ko'proq to'qilganini ko'rsataman bu aslida o'sha qo'g'irchoq yordamida to'qilgan aykord shnurimiz mana uzunrog'i qo'g'irchoq yordamida to'qilgan kaltasi hozir spitsa yordamida to'qilgan aykord shnurimiz e'tibor beringlar ikkalasi aynan bir xil ko'rinishdagi shnurlar bu aykord shnurlarni to'qish nafaqat bog'ichlarda balki aykord shnur usulida chetlari kiyimlarni qayrilib qolmasligi uchun ishlov berish usuli ham bor keyingi videolarimizda ular haqida ham ma'lumot berib o'tishga harakat qilamiz hurmatli tomoshabinlar agar videolarimiz sizga foydali bo'layotgan bo'lsa layk like bosishni unutmang yana keyingi videolar orqali ko'rishguncha xayr salomat bo'ling